Assalomu alaykum. Yoz oyining ilk haftasida sohada ro'y bergan yangiliklar bilan yana soliq vaqti. Joriy yil 1-iyundan boshlab soliq mobil ilovasi orqali huquqbuzarlik to'g'risida birinchi marotaba murojaat kelib tushganda, murojaatda ko'rsatilgan tadbirkorlik subyekti bilan profilaktik suhbat o'tkazilib, qonun talablarida ish yuritishi to'g'risida rasman ogohlantirilishi belgilandi. İkinci marotaba murojaat kelib tushsa, belgilangan tartibda o'rganish o'tkaziladi va natijasi bo'yicha soliq tekshiruvi tashkil etiladi. Shuningdek, jamoatchilik nazoratini kengaytirish maqsadida 1-iyundan bir fuqaro tomonidan 24 soat ichida 2-tadan ortiq hamda 30 kalendar kuni davomida bitta shoxobcha bo'yicha bir martadan ko'p murojaat yuborilishiga cheklov o'rnatildi. Bundan tashqari, davlat soliq xizmat organlari xodimlarining huquqbuzarliklar to'g'risidagi murojaatlari mukofot to'lanmaydigan murojaatlar sifatida qayd qilinadi. 2022 yil 1 sentyabrdan boshlab xalq ta'limi tizimidagi muassasa va tashkilotlar rahbarlariga byudjetdan tashqari mablag'larni mustaqil tasarruf etish huquqi berildi. 2025 yil 1 yanvarga qadar xalq ta'limi tizimidagi muassasa va tashkilotlarning byudjetdan tashqari mablag'lari hisobidan amalga oshiriladigan ish haqi va unga tenglashtirilgan to'lovlarga ijtimoiy soliq stavkasi 1% miqdorida belgilandi. Tovar va xizmatlarni elektron tijorat platformalari, ya'ni marketplace orqali realizatsiya qiluvchi tadbirkorlar uchun savdo operatsiyasini elektron shaklda Davlat soliq qo'mitasiga yuborgan holda fiskal belgili chekni to'g'ridan-to'g'ri onlayn rejimda shakllantirish imkoni yaratildi. Davlat reyestriga kiritilmagan marketplace'dan foydalanishga yo'l qo'yilmaydi. Marketplace'larni Davlat reyestriga kiritish uchun ariza bilan Davlat soliq qo'mitasiga murojaat qilish lozim. 2 va undan ortiq 16 yoshga to'lmagan bolalari bor yolg'iz onalar, shuningdek 2 va undan ortiq 16 yoshga to'lmagan bolalari bor hamda boquvchisini yo'qotganlik uchun pensiya olmaydigan beva ayol va erkaklar daromad solig'idan qisman ozod etiladi. Imtiyoz daromadlar qaysi oyda olingan bo'lsa, o'sha oyda har bir oy uchun mehnatga haq to'lashning eng kam miqdorining 1/100 baravarida qo'llaniladi. Moliya vazirligi tomonidan soliq kodeksiga kiritilgan o'zgarishlar va soliq siyosatini takomillashtirish to'g'risida chora-tadbirlarni baholash bo'yicha anonim so'rovnoma o'tkazilmoqda. So'rovnoma 2022 yil 6-iyungacha davom etadi. Unda faol ishtirok eting. O'zini o'zi band qilganlar 1,700,000 nafardan oshdi. Ularning 566,000 yaqini joriy yilda ro'yxatdan o'tgan. O'zini o'zi band qilganlar daromadidan soliq to'lamaydi. Ularga mehnat staji va pensiya hisoblanadi. Shuningdek, ular bepul ro'yxatdan o'tadi. Ro'yxatdan o'tish bo'yicha video qo'llanma bilan rasmiy sahifalarimizda tanishishingiz mumkin. Davlat soliq qo'mitasi tomonidan iste'molchilarga aprel oyi uchun 42,3 milliard so'm keshbek to'lab berildi. Yil boshidan buyon to'langan jami summa esa 116 milliard so'mga yaqinlashdi. Tadbirkorlik subyektlari tomonidan soliq hisobotlari topshirilishi, hisobotlardagi kamchiliklar tuzatilishi, soliq qarzdorligi kamaytirilishi inobatga olinib, qolgan keshbek summalar ham avtomatik tarzda to'lab boriladi. Xaridorlar chekini ro'yxatdan o'tkazib, 16,5 million so'm keshbek to'plagan uddaburon kassir aniqlandi. Ushbu shaxs aprel oyida 1.8 milliard so'mlik cheklarni ro'yxatdan o'tkazib, 18 million so'm keshbek to'plagan. Shundan 1.6 milliard so'mlik cheklar o'zi kassir bo'lib ishlaydigan korxonadan olingani ma'lum bo'ldi. Ro'yxatdan o'tkazilgan cheklar shubhali bo'lgani sababli hisoblangan 16 million 485 ming so'mlik keshbek summalari bekor qilindi. Siz sohaga oid yangiliklarning qisqacha sharhi jamlangan soliq vaqtini tomosha qildingiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.